Xitoy Uxan shahridan kvartira bo'lsa olaman deb yurgan obunachilarimiz uchun mana shu katta kvartiramizni obzor qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Mana shu pardani orqasida sizlarni juda ham chiroyli vid kutyapti. Xo'p, kvartiramizni patologlari juda ham baland. O'zimizdan ehtiyot bo'lib engashib yuribmiz. Bu yoqda mana katta kravatlar qo'yib qo'yilgan, komodlari, divanli zonasi bu yoqda. Divanimiz ozgina o'lib qolgan. Kirganinglarda chap tomonda sanuzelimiz joylashgan. Rakvina, vesach unitas, dush kabinalar qilingan. Kvartiraga kirib kelganinglarda o'ng tomonda mana kuxonniy zonamiz, kuxnani oppoqni chiroyli qilib qo'yishgan. Xayr, xolodilniklar, Hongqing Huy degan kir mashinalar qo'yib qo'yishgan. Kvartiramiz 40 etajli novostroykaning 29-qavatida joylashgan. Bu yoqda yana bitta zo'r joyi. Bu kvartiramiz dupleks sifat qilib qilingan. Faqat yuqori tepa qismi boshqa kvartira qilib ajratib qo'yilgan. Endi bu yoqda katta televizorlar qo'yilgan 125 talik. Qani deyishinglar mumkin. Bu yoq tomondan proyektor qo'yib qo'yishga tushib turadi. Sizlarga va'da qilganimiz vida o'rtoqlar bitta ko'rib baho beringlar. Shunaqa chiroyli vidli joyda yashagan bo'larmidinglar? Bu kvartiramiz sotilyapti deb hazil tariqasida videoga olyapmiz. Xitoyda shunaqa kvartiralar, shunaqa taxminan 25 kvadrat metrlik kvartiralar necha pul turadi deb o'ylaysizlar? Taxminlarni kommentariyada yozib ketinglar. Hammaga rahmat, xayr sog' bo'linglar.